Yelaki esa yerga bahor va kuzda kelib ketadi. U o'zi qo'li yetadigan dunyodan voz kechdi. Daraxt u haqida noto'g'ri gapirishga parvo qilmadi. U shunchaki abadiy qoldi. 帷幕落下的那一刻无人停留，孤独的月光与我共飘荡。 Erkinlik va o'lim sari o'ziga minora qurdi. 死亡总是长夜独守。 So'ng abadiy uyquga ketdi. 回想是永恒不 Uni abadiy uyqudan uyg'ota oladigan odamni kutadi. Oh yeah! Bu yuk